Assalomu alaykum. Zelenskiy O'zbekistonlik korxona va shaxslarga sanksiya kiritdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 23 noyabr kuni Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashining shaxsiy maxsus iqtisodiy va boshqa cheklash choralarini sanksiyalarni qo'llash to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonlarda bir qator jismoniy va yuridik shaxslarga nisbatan jazo choralarini qo'llash ko'zda tutilgan. Hujjatda 147 jismoniy va 303 ta yuridik, jumladan O'zbekiston fuqarolari va korxonalari nomi mavjud. Yuridik shaxslardan Gement, Ohangaron. Bu o'sma qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida dechasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 cm'gacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 cm undan yuqorisi 5-6 cm'gacha garantiyasi bor. Narishida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar. Sement jismoniy shaxslardan esa Nargiza Erkinna Narziyeva deya Shohruh Olimjon Nosirovichga sanksiyalar ro'yxatiga kiritgan. Birinchi farmon 60 nafar shaxsga tegishli bo'lib, ularga nisbatan sanksiyalar asosan 10 yil muddatga qo'llaniladi. Sanksiyalar ro'yxatga kiritilganning aktivlari blokirovka qilinadi va savdo operatsiyalari cheklanadi. Ushbu ro'yxatda shuningdek Rossiya, Ukraina, Kipr, Buyuk Britaniya, Germaniya va Shvetsiya fuqarolari kiritilgan. Sanksiyaga oid hujjatda Rossiya prezidenti ma'muriyatining sobiq rahbari Anatoliy Chubas va Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibining sobiq o'rinbosari Vladimir Sipkovich ham bor. Rossiya, Kipr, Turkiya va Xitoyda joylashgan 93 yuridik shaxsga nisbatan 10 yillik sanksiyalar joriy etilgan. Ikkinchi farmonning sanksiyalari 87 nafar jismoniy va 210 nafar yuridik shaxsga nisbatan qo'llaniladi. Shuningdek, gap asosan 10 yil muddatga sanksiyalar haqida ketmoqda. Ukraina Tashqi ishlar vaziri Yevropa Ittifoqi, Amerika Qo'shma Shtatlari va boshqa davlatlar vakolatlari organlari ushbu sanksiyalar qo'llanishi to'g'risidagi xabardor qilinishi belgilangan.